Men hayotda birovlarni orqasidan, birovlarni ketidan, birovlarni o'zini yaqin qarindoshi bo'la turib, o'zini tug'ishgan jigari bo'la turib, o'shaning orqasidan gapirib yurgan odamlarni yomon ko'raman. 18 yoshga kirgan bo'lsam-da, o'sha hayotda o'shanaqa voqeani ko'rganman, o'sha hayotda o'shanaqa voqea bo'lgan. O'zimi qarindoshlarim bo'la turib, masalan, ota-onamdan 3 yil, 4 yildan buyon olisda o'qiyapman. O'qisam-da ota-onam menga ishonch bildirsa-da, yaqinlarim ishonishmaydi. Shu sohada o'qiyotganimga, hatto dugonalarim ham ba'zida meni ularga ko'nglim ochib gapirsam, meni sirlarimni yoki yaqin dugona do'st sifatida bilgan gaplarimni biladi, fikrlarimni biladi-da, keyin mendan ayro bo'lib boshqalarga aytadi. Men ko'rib turganlarga birovni orqasidan g'iybat qilishni yig'ishtirish kerak deb o'ylayman. Birovni orqasidan g'iybat qilib, undan biror bir ma'no yoki mazmun topmaysiz. Yoki birovni g'iybat qilganingizga kimdir sizga yutuq bermaydi. Men o'sha ustimdan kulgan odamlarga qanaqaligimni ko'rsataman hali. Masalan, siz ustingizdan meni qizingiz sifatida gapirgan bo'lsa ham, oyijon dedi jon, hali kun keladi, siz mana shu qizingiz bilan faxrlanib yurasiz. Shu qizingizdan vaqti kelgan o'sha men orqamdan eshitgan gaplaringiz unutilib ketadi. Mana men ishonchingizni oqlashga va'da beraman. Siz yaxshi ko'raman, oyijon dedi jon.